Nega xolis uchun ishlash kerak? 1% emas, 0,5% soliq to'lashadi. Agar belgilamasangiz 5 millionlik jarimasi bo'ladi. Ma'lumotlarni to'g'ri talqin qiling yoki bilmagan narsangizni etmang. Paynet xolis deganda nimani tushunasiz? Faqat QR kodmi? Nazorat kassa mashinasi bilan ishlash mumkinmi yoki yo'qmi? Paynet xolis haqida olgan videomdan keyin juda ko'p savollar kelib tushdi. Kelinglar bugungi videoda 20 ta eng aktual savollarga javob beraman. Agar u videoni ko'rmagan bo'lsanglar, albatta o'tib bitta ko'rib chiqinglar. Oldimga planshetni oldim va endi sizlarga birma-bir savollarni o'qib chiqaman. Birinchisi, banklar nega shunaqa ilova yarata olmaydi? Albatta yaratadi va hozir shu jarayon ketyapti. Paynet xolis birinchi bo'ldi xolos. Va endi shu yil davomida bir nechta Paynet xolisga o'xshagan ilovalar chiqishiga men to'liq ishonaman. Bank raqamni yopamizmi? Yo'q, albatta bank hisob raqamini yopish majburiy emas va yopish ham kerak emas. Sababi bizni mijozlarni birinchi galda o'ylashimiz kerak. Ya'ni bizda faqat Paynet xolis emas, qo'shimchasiga har xil usullarda mijozlardan pulni qabul qilish imkonimiz bo'lishi kerak. Va bizni Paynet xolisdan tashqari plastik karta orqali to'lovlarni qabul qilsak yoki PayMe yoki ClickPass'lar orqali to'lovlarni qabul qilsak, bu hammasi bizning hisob raqamimizga tushadi va biz bu faoliyatni ham davom ettirishimiz kerak, mijozni yo'qotib qo'ymaslik uchun. Nega xolis uchun ishlash kerak? Ya'ni xolis uchun ishlash kerak emas, Paynet xolis bu majburiy emas. Sizga agar qulay bo'ladigan bo'lsa, shu imkoniyatlarni Paynet xolis beryapti. Qoraqalpog'istonda alohida soliq stavkasi bor edi. Bu nima bo'ladi? Albatta, Soliq kodeksining 483-moddasiga asosan agar biz aylamadan olinadigan soliq to'g'risida nazar tutayotgan bo'lsak, unda 483-moddaga asosan 50% li stavka bo'yicha 50% li chegirma bor edi va bu saqlanib qoldi. Ya'ni Qoraqalpog'istondagi yoki tartibli tadbirkorlar va o'zini o'zi band qilgan shaxslar 1% emas, 0,5% soliq to'lashadi. Keyingi savol, eng qizig'i 90% tadbirkor ijarada turadi-ku. Demak, birovnikidan urgan deb 20% jarimami? Aslida bu sal noto'g'ri fikr. Ya'ni ijaraga bergan o'zini faqatgina o'sha savdo maydonini ijaraga beradi. Paynet xolis ula bermaydi. Baribir hamma o'zi uchun, har bir tadbirkor o'zi uchun Paynet xolisni ochib, mijozlardan to'lovlarni qabul qiladi. Va shunda hech qanaqa jarimaga tushilmaydi. Faqatgina boshqa tadbirkor Paynet xolisiga to'lovlarni qabul qilsagina 20% jarima bo'ladi. 6-savol, kassa apparat ham bosish kerakmi? Yo'q, kassa apparatga bosish kerak emas. Agar biz o'zimizning hozir turgan kassa apparatimizga to'lovni qabul qilgan bo'lsak va chek urib bergan bo'lsak, undan tashqari Paynet xolisdan ham shu chekni urgan bo'lsak, biz soliqni 2 barobar ko'proq to'laymiz. Ya'ni Paynet xolis 1% to'laydi, hisob raqamidagi tushgan pul uchun biz yana 1% soliq to'lashimiz kerak. Shu uchun agar Paynet xolis orqali to'lovlar qabul qilingan bo'lsa, chek urish, kassa apparat orqali chek urish shart emas. 7-savol, ish ko'paymaydimi shu bilan? Albatta, boshida yangi kirib kelayotgan instrument vosita bo'lganligi uchun ozgina qiyinroq tuyulishi mumkin, lekin albatta bu hammasi mijozlarni va tadbirkorni qulayligi uchun. Ya'ni hamma hisob-kitoblar Paynet xolis orqali, nafaqat Paynet xolis, shu elektron raqamli platforma orqali bo'ladigan bo'lsa, bizning hamma ishimiz bitta joyda bitadi. Ya'ni soliq to'lovlarini ham shu joyda amalga oshira olamiz va hisobotlar ham avtomatik tarzda yuboriladi. Bu ishni yengillashtiradi. Keyingi izoh, bu Paynet xolisi ishlash to'g'risida o'zligini tajribasi bilan bo'lishgan. Ya'ni Paynet xolis hozirgi kunda yanvar oylarida o'zi test ko'rinishida ishlayapti va albatta kamchiliklari bor va shu to'g'risida aytib o'tilyapti. Ya'ni yaxshi ishlamayotganligi to'g'risida hozircha shunaqa qotib qolayotgan holatlari bor, lekin hamma shu kamchiliklar bartaraf etilib, keyin ishlab ketadi. Hozirgi kunda bir xillarda pullarni ham to'g'ri qabul qilib yoki ko'rsatib bermayotgan holatlari mavjud ekan. 9-savol, terminalni topshiramizmi? Yo'q, terminalni topshirish shart emas. Agar sizdagi mijozlar terminal orqali, plastik karta orqali to'lamoqchi bo'lsa va ularga Paynet xolis sal murakkabroq tuyulsa, unda terminal orqali to'lovlarni qabul qilish imkoningiz bor va to'lovlarni qabul qilganligingiz uchun e'tibor berasiz. Ya'ni hisob raqamga tushgan pul bo'yicha hisobotni
shaxsan tadbirkor o'zini zimmasida qoladi. Faqatgina Paynet Xolis orqali to'lovlar qabul qilinsa, shu miqdordagi summaga hisobotni Paynet Xolis o'z zimmasiga olib topshirib beradi. Elektron koshyok nima bo'ladi? Bu savolga aniq tushunmadim. Elektron koshyok nima bo'ladi deganlariga agar qo'shimchasiga kommentariyada to'liqroq yoritib bersalar, aniqroq javob beraman. Yana bir savol, menda faqat naqd pulda savdo bo'ladi. Paynet Xolisdagi virtual kartaga pul miqdorini belgilab kiritdik ham deylik. U pullar havodagi pul bo'lib qoladi. Shunda soliqni qanday to'laymiz? Ya'ni virtual pul bo'lgani bilan, ya'ni fizik sizga u pul naqd ko'rinishda kelib tushadi va shu kelib tushgan pulni siz barham qabul qilganingizni Paynet Xolis orqali belgilab qo'yishingiz kerak. Agar belgilamasangiz 5 millionlik jarimasi bo'ladi. Shu uchun albatta biz belgilaymiz. U pul o'zimizda qoladi. Bankka olib borishimiz shart emas, inkassatsiya qilib topshirishimiz shart emas, lekin o'sha pulni qabul qilib olganligimiz uchun Paynet Xolis 1% komissiya ushlab qoladi. Video foydali bo'layotgan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar. Mana esa sizlarga bitta men tomonimdan yaratilayotgan juda foydali, agar siz Uzumda yoki Yandexda savdo qilayotgan bo'lsangiz, juda foydali instrument to'g'risida aytib bermoqchiman. Nafaqat savdo qilayotgan, endi savdoga kirayotgan bo'lsangiz ham bu kalkulyatordan albatta foydalaning. Bu kalkulyator sizga nima yordam beradi? Agar siz endi savdoga kirayotganingizda hisoblab ko'rishingiz mumkin. O'zi bitta tovardan qancha foyda qolar ekan. U birinchi sizga yordam beradigan xizmati bo'lsa, ikkinchi xizmati bu ulgurji sotuvchi sizga aytgan narx sizga o'zi to'g'ri keladimi yoki yo'q? Maksimal tan narxini ham bilishga yordam beradi. Kalkulyatordan albatta foydalaninglar. To'liq instruksiyasini bilish uchun mana bu videoni ko'ringlar. Bu yerda to'liq qilib tushuntirib berganman qanaqa qilib foydalanish kerakligini. Juda oson. Havolasini pastda qoldiraman. Yana bir savol, eng ko'p berilgan savollardan bittasi bu agar mijozli plastik karta orqali kelsa, u pullar qanday qilib qabul qilinadi? Ya'ni telefon yo'q va QR kod orqali to'lash imkoni yo'q, naqd pul ko'rinishida ham to'lovlarni amalga oshirish imkoni yo'q, faqatgina plastik karta orqali. Unda NFC degan qo'shimcha instrumenti bor, vositasi bor, shu Paynet Xolisni shunga bosib, faqatgina e'tibor beramiz, Paynet Xolis o'zi ham bu bo'yicha ma'lumot berib o'tdi. Agar men tadbirkor bo'ladigan bo'lsam va men tadbirkorligimda telefonim iPhone bo'ladigan bo'lsa, iPhone orqali NFC ishlamaydi. Faqatgina Android telefonlarda NFC ishlaydi. Ya'ni telefonimni shu kartaga oldiga olib keladigan bo'lsam, kartadagi pul yechib olinadi. Hozirgi kunda faqatgina Humo kartalari puli yechilyapti. Uzkart yechmayapti. Yana bir savol ko'pchilik uchun manfaatli bo'ladi. Javobi: Assalomu alaykum, men MChJ yuritaman. 5-6 yildan buyon akfa ishlab chiqarish sexim bor. MChJni to'xtatib, xolis Paynetga o'tsam bo'ladimi? Birinchidan, mas'uliyat cheklangan jamiyat yuritishingiz sababi bu faoliyat turizm bo'ladi, ishlab chiqarish. O'zi yakka tartibli tadbirkori belgilangan faoliyat turlari ro'yxati bor. Va bu ro'yxatga siz ishlab chiqarishingiz katta ehtimol bilan kirmaydi. Bu ro'yxatni men o'zim Telegram kanalimga biriktirib qo'yaman. Albatta ko'rib chiqishingiz mumkin. Agar sizni faoliyat turingiz ro'yxatda bo'lsa, unda yakka tartibli tadbirkorlikni ochib Paynet Xolisga ulanishingiz mumkin. Lekin ishlab chiqarish bo'lganligi uchun katta ehtimol bilan sizni faoliyatingiz yakka tartibli tadbirkor shakliga to'g'ri kelmaydi. Shu uchun MChJda davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi savol sartaroshxona va go'zallik saloni to'g'risida bir nechta savol berib o'tishgan ekan. Ya'ni assalomu alaykum, sartaroshxonaga to'lov qanday tartibda bo'ladi? Tushuncha berib yuboring. Bu birinchisi. Bu savolga, ya'ni sartaroshxona yoki tartibli tadbirkor sifatida ochib faoliyat yuritayotgan bo'lsangiz, unda amalga oshirsangiz bo'ladi bu faoliyatni va Paynet Xolisga ulanib bemalol shu naqd ko'rinishli pullarni qabul qilishingiz mumkin. Uni o'tgan videoda ko'rsatib o'tgandim, yoki NFC orqali, plastik karta orqali yoki elektron pullarni ham qabul qilishingiz mumkin. Lekin bu yerda yana bitta qo'shimcha savol bor. Bu yerda go'zallik salonini o'zini o'zi band qilib faoliyat yuritsa bo'ladimi? Aslida 2026-yildan boshlab o'zini o'zi band qilgan shaxslar go'zallik saloni, ya'ni sartaroshlik bilan shug'ullanish taqiqlanadi. Ya'ni bu faoliyat tur o'zini o'zi band qilish shaxslardan olib tashlandi va yakka tartibli tadbirkorlikka qo'shildi. Faqatgina yakka tartibli tadbirkor bo'lib go'zallik salonini yurita olasiz. Keyingi savolga o'tamiz. Подоход налог отчетini ham qilib beradimi? Agar yakka tartibli tadbirkorda bir nechta ishchisi bo'lsa. Yaxshi savol. Bu savolga hali
o'zimda ham javob yo'q. Ya'ni aylamadan olinadigan soliq bo'yicha Paynet Xolisga tushgan pullar bo'yicha hisobot avtomatik tarzda Paynet Xolis o'zi shakllantirib beradi, lekin jismoniy shaxslardan olinadigan daromad soliq hisoboti bo'yicha hozircha javobim yo'q. U bo'yicha keyinchalik javob bo'ladigan bo'lsa, yana qo'shimcha qilib beraman yoki Telegram kanalimda ham aytib o'taman. Keyingi savol. Assalomu alaykum Farhod aka, salomat bo'ling. Sizni ko'pdan beri kuzataman. Foydali videolaringiz uchun rahmat. Uzumda savdo qiluvchi yoki tartibli tadbirkorlar avval hisobot topshirmasdik. Endi 1% ga o'tdik. Hisobot topshirishimiz shartmi? Uzumda savdo qiluvchilar o'sha haqida ham video qiling iltimos. Xo'p. Aslida o'tgan yil ham agar biz uzumda savdo qiladigan bo'lsak, bizani aylanmamiz 100 million so'mdan, yillik aylanmamiz 100 milliondan o'tadigan bo'lsa, unda hisobot topshirishimiz kerak edi. Ya'ni hisobot topshirmasdik degan gap to'g'ri kelmaydi, balki siz hali 100 milliondan o'tmaganligingiz uchun hisobot topshirmagansiz. Bu ham to'g'ri. 100 milliondan o'tgan barcha yoki tartibli tadbirkorlar hisobot topshirishgan. Shuning uchun bu yil ham xuddi shunaqa Paynet Xolisga ulanmagan holda hisobotlarni topshirishni davom ettirishadi. Assalomu alaykum. Men yoki tartibli tadbirkorni yanvar oyida ochdim, lekin hali uzumga ulab uni yuritaman degancha fevral oyi o'tib ketadi. Savolim, yanvar oyida men soliqqa hisobot topshirishim kerakmi? Zo'r savol. Ya'ni yanvar oyida yoki tartibli tadbirkorlik ochilgan, lekin faoliyat fevral oyidan boshlanish ehtimoli bor. Bu degani sizda hali savdo 0 degani, hali savdo bo'lmagan. Shu holatda ham e'tibor beringlar, hisobot topshirishingiz kerak. Ya'ni 0 ko'rinishda hisobot yuboriladi yanvar uchun, keyin esa fevral uchun. O'zi sizlarga hisobot mavzusi qiziqmi? Shu to'g'risida kommentariyada yozib qoldiringlar. Xudo xolasa keyingi videolarda bu to'g'risida ma'lumotlar berib o'taman. Yana bir qiziq savol. Assalomu alaykum. Paynet Xolisga kirgizgan naqd pulimizni 1% nalogi qanaqa qilib yechib olinadi yoki topshiriladi? Oxiri naqd pul bizda-ku. Albatta, ya'ni soliq hisobotini avtomatik tarzda topshiradi. Bu bo'yicha biz xavotir olishimiz shart emas. Ya'ni topshirish zimmasi, mas'uliyati hammasi Paynet Xolis, ya'ni shu raqamli platformaning o'zida bo'ladi. Protsedurasi qanaqa bo'lishini Xudo xolasa keyingi videolarda yana agar yangi ma'lumotlar kelib tushsa, uni ham tushuntirib o'taman. Xudo xolasa Paynet Xolis orqali sizda to'lovni qabul qilgan bo'lsangiz, xavotir olmasangiz bo'ladi. Naqd pulni kirim qilganingizda o'zi 1% yechib oladi balansingizdan o'sha zahoti. Naqd pullarni 0.9% evaziga yechish shart emas. 0.9% faqatgina boshqa karta raqamlari o'tkazganingizda to'laysiz. Ma'lumotlarni to'g'ri talqin qiling yoki bilmagan narsangizni aytmang. Xo'p, bunaqa kommentariyalar ham bor. Ya'ni shu kommentariyani negativ ko'rinishda emas, ya'ni pozitiv ko'rinishda ham ozgina tushuntirib o'tsa bo'lar edi. To'g'ri. Ya'ni men o'tgan videoda pulni qabul qilgandan keyin yechish tugmasini bosgandan keyin 1% komissiya yechib oladi degan joyim bor. Qo'shilaman, ya'ni adashgan joyim bor, lekin baribir ham ma'no va oxirgi natija o'zgarmaydi. Ya'ni hozirgi holatda qanaqa ekan, biza pullarni, naqd pullarni qabul qilishimiz bilan Paynet Xolis 1% komissiyasini yechib oladi avtomatik tarzda. Ya'ni yechish tugmasini bosmasligimizdan 1% yechib oladi. Shunday tarzda javob berishim kerak. Ya'ni qolgan ma'lumotlarim Xudo xolasa to'g'ri va foydali bo'lgan, unisini ham endi inobatga olishimiz kerak. Keyingi savol, pensioner nomiga ochilgan bo'lsa yoki tartibli tadbirkor ijtimoiy soliq yarmi to'lanadi deyilgan. Shuni qatdan aktivlashtirsa bo'ladi. 412 ming hisoblab qo'yibdi. Bu uchun, ya'ni o'tgan videoda ham aytib o'tganman, agar nafaqaga chiqqan inson nomiga yoki tartibli tadbirkorlik ochilgan bo'lsa, unda 50% gacha ijtimoiy soliqdan imtiyozi bor. Bu imtiyozni olish uchun shu soliq organiga murojaat qilish kerak. Shu nafaqaga chiqqan insonni pasporti berilsa xolos va shunda ular aktivlashtirib berishadi. Ko'pchilik aytadi, kommentariya yozilgan savollarga javob bermaysizlar. Yo'q, unaqa emas. Har doim harakat qilaman javob berishga. Xudo xolasa yana boshqa savollar kelib tushadigan bo'lsa, u savollarga ham javob beraman. Bu video agar sizlarga yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'yinglar va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.